Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Esinglarda bo'lsa, mana bu yerda kutubxona qurilishi bo'lib turibdi. Kutubxona qurilishiga to'sqinlik bo'lib turibdi deb video chiqaruvdim. Mana katta yo'l, to'g'rimi? Mana shu yer mana katta sentralni yo'l. Mana bu yerda mana orqa tarafimda mana hozir yo'lga yuzi qaragan kutubxona bo'lishi kerak aslida, lekin mana shu kutubxonani hozir ziyoratgohga to'sqinlik qilmoqda deb maqolalar, to'sqinliklar bo'lib turibdi. Как бы mana bu yerda ziyoratxona, ziyoratxonani oldi to'silib qolarmish. Mana hozir ziyoratxona, ziyorat qiladigan joyi sizlarga ko'rsataman. Oldi qayer, orqasi qayer, yonboshi qayer ko'rsataman. O'sha to'sqinlik qilib turgan odamga. Mana Doshqinjon bobo 19-20-asr. Mana Doshqinjon bobo ziyoratgohi. Mana o'zbekcha yozilgan joyi. Keyin Urganchda bitta ekan, shuning uchun bittagina obida orqada qolib ketmasin deyishibdi. Endi bilmadim, bu yer kimgadir kerak bo'lib qolgandirdi. Mana shu qurilishi bo'layotgan kutubxona. U narroqda kerak bo'lsa, tungi klublar ham bor-da. Nimagadir ilakishmoqchi bo'lsa, kimdir hokimiyat tarafdanmi? Yer per kerak bo'lib qolsa, sal narroqda ham yerlar bor. O'sha joydan anov qilishsa bo'ladi. Kimgadir kerak bo'lgan bo'lsa, olsa bo'ladi. Imindan shu kutubxona quriladi degan joyni anov qilish shart emas, olish. Keyin ko'rsatmoqchi edim-a aytgancha. Yo'ldan kirib keldingiz mana ziyoratgohga. Mana bunday qiladigan bo'lsak, ziyoratgohga mana shundan to'g'riga borib, keyin bu tarafga qayrilsangiz ziyoratgoh. Mana bu yerda bu yoqda kollej bor, bu yoqda maktab, mana qurilishda ketib yotibdi bog'cha, mana bu adliya, mana bu yer adliya. Mana bu yer. Buni yo'lning narigi tarafida ham kirish joyi bor. Mana bu joy, mana. Mana shu yerdan bo'lak. Bu yeri zaks. Yo'lga qarab turibdi. Biz hozir mana ziyoratgohga qarab mana yo'l oldik, mana. Yo'ldan, katta yo'ldan to'g'ri kirib kelib, mana adliyaga kirib ketadigan joy. Agarda yana bir narsa aytmoqchiman. Ziyorat qiladigan joyga kirish yo'li yopildi. Yopilib qoladi agarda mana shu yerda kutubxona qurilsa degan odam, aqlli odam o'sha. Bu yer qurilmasin deb qurilish to'xtatish uchun, mana shu kutubxona qurilishini to'xtatish uchun archa ekib tashlashdi. Ziyoratgohga kiradigan yo'llar agar sizlar to'smoqchi emas bo'lsangizlar, kutubxona qursa to'silib qoladigan bo'lsa, archa ekib nima qilardingizlar? Prosta bu archa ekish degan narsa anovi uchun qurilishni to'xtatib qo'yish uchun bo'lgan. Mana bu yerda mana qurilish yana boya ko'rsatgan joyim. Mana keyin mana ziyoratgoh ham chiroyli bo'lib turibdi. Mana trotvaldan tekis joydan yurib kelyapmiz. Mana endi ko'radigan bo'lsanglar, mana orqamda ziyoratgohga kirish eshiklari. Mana bitta, mana ikkita oldi tarafi. Keyin agarda u joyi bo'sh ana o'qilish kerak, ochib qo'yish kerakda, keyin mashina qo'yadigan joy bo'ladi deydigan bo'lgan taqdirda ham mashina qo'yish uchun parkovka uchun joylar yetarli. Mana bu yerda ham trotuar bor, to'g'ri adliyaga, adliyani oldi tarafiga, u yoq tarafdagi oldi tarafiga chiqaradigan yo'l. Mana parkovka uchun mana bu yerda ham joy bor. Mashinalar bemalol sig'adi. Mana, mana, mana. Shuncha joy parkovka uchun. Keyin mana bu yerda mana parkovka uchun, ziyoratgohga kelgan odamlar uchun parkovkaga mana mashina qo'yishga chiroyli joylar bor. Mana o'sha ziyoratgoh. Oldi taraf mana bu yerda bo'ladi. O'sha hurmatli aqlli odam yo'l tarafini oldi taraf degan odam. Bilmasangiz bilib qo'ying. Boshqa birovga qanday qilib bildirish bu syomka qilish jarayonida hal qilinadigan narsa, lekin aytib qo'yay. Oldi taraf bu yo'lga qarab tursin deb odamlarga ko'rsatasiz ko'rsatishga. Lekin mana bunaqa qilib, men ko'rsatgandek qilib ko'rsatib bering, oldi taraf yo'lga qarab turibdi deb isbotlab beringlar menga. Anaki mana pretenziyam yo'q. Men hozir isbotlab beryapmanki, yo'l tarafga qarab turgani yo'q bu ziyoratgoh oldi. Mana bu yonbosh, mana yo'lga qarab turgan joy yonbosh bu mana. Mana, mana bu yo'l. Mana, keyin bo'lish shuncha uzoqda. Bu yerda shuncha archalar bor. U itagan ko'rinmaydi. Ziyoratgohga kelmoqchi bo'lgan odam mana bu arkadan, mana bu koshonaning ichidan o'tib, trotvaldan yurib keladi. Endi bilmadim, har xil odam bor-da, yerni xullas berib qo'ymaslik uchun, mana shu kitob sottirmaslik uchunmi bu deyman, bilmayman. Endi kitob sotishga pretenziyasi yo'q ularni. Prosta yer uchun pretenziya. Yer kerak bo'lib turibdi kimgadir. Qarochi, gapni qisqa qiladigan bo'lsak, yer kerak kimgadir. Uni bahona, buni bahona qilib, salom alik qilib, yerni
bularga bermaslik, kutubxona qurmoqchi bo'lgan odamga bermaslik, o'rnida boshqa bir tungi klubmi, boshqa bir balomi qurishadi. Bu yerni oldingi egalari ham boray deb o'sha mashmashalardan bezor bo'lib tashab ketgan odamlar ekan. Bu yer taktikasi shunaqa ekan, kimgadir beriladi, sotiladi. Endi shunchaki inom qilinmaydi hech narsa. Tekin berildi, yer degan bilan ham salomaligi bo'ladi, uni juda ham yaxshi bilishadi. Tadbirkorlik qiladigan odam juda ham yaxshi biladi bu narsani. Yer beriladi faloncha so'mga. O'sha yerni qurilishini boshlashadi, 2-3 marta fundament qilgan vaqti yo qazgan vaqti ko'mishadi yo buzishadi. Egasi bechora sotib olgan puli ham kerak emas deb mojarolardan charchab tashab ketadi. Bular 3-chimi? Qo'l bo'lsa kerak hozir. Tashab ketishga majbur qilinayotgan desak, to'g'ri bo'lishi mumkin. Mana endi o'zingizlar ko'rdinglar, men fikrlarimni o'zim to'g'rimi, to'g'ri yurib yo'ldan hodisani joyida sharhlab ko'rsatib berdim. Bitta ikkita rasm qo'yib, orqasida podkast videoni orqasida faqat ovoz bilan aytib o'tirgan odamlarga qanaqa fikringlar sizlarni, uni men bilmayman, uni o'zingizlar yozib qoldirishingiz mumkin. Lekin kitobxona quraman, kitob sotib ziyolik qilaman odamlarni deydigan odamlarga to'sqinlik qilish bu o'ta ketgan kelajak, mana shu farzandlarni kelajagiga bolta urishmi deb hisoblayman-da men. Cho'ntak uchun. Salomat bo'linglar.